Hozir endi rahbarlar hammasi ijtimoiy tarmoqda, internetni kuzatib boradi, jurnalistlar tomonidan bildirilayotgan e'tirozlarni ham. O'tgan qishda, qishning o'sha sovuq kelishi natijasida energetika tizimida inqirozlar bo'ldi, e'tirozlar bo'ldi, xususan mana uy-joy kommunal vazirligi tizimiga qaraydigan issiqlik ta'minot tizimi bilan bog'liq masalalar bo'ldi. Bu yil qanchalik tayyor? Bilyapsiz, mana yozda anomal issiq, qishda anomal sovuq, iqlim o'zgarib boryapti. Bu yil qish qanday kelishini ham hali oldindan bashorat qilish qiyin. Agar bu yil ham qish anaqa sovuq keladigan bo'lsa, o'tgan yilgiga o'xshagan holatlar takrorlanmaydimi? Buning uchun qanday choralar ko'rilyapti? Agar Toshkent shahri misolida gapirib bersalar, Shohruh aka, Rahimjon, yaxshi bo'lardi. Marhamat. Assalomu alaykum yig'ilish qatnashchilari, hurmatli jurnalistlar. Azgina Toshkent shahrida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik qanday ketyapti? Shu to'g'risida azgina qisqacha axborot bermoqchiman. Toshkent shahrida bu yilgi, ya'ni 21-22 yilda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish mavsumiga jami 640 milliard so'mlik ish hajmi belgilab olingan. Hozir to'g'ri aytib o'tdingiz, qish kelganda biz asosiysi, ya'ni issiqlik energiyasini yetkazib berish ko'z oldimizga keladi. Shu sababdan shu 640 milliarddan 420 milliardi issiqlik energiyasini tarmoqlarini nima deydi, rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash, sifatli yetkazib berish uchun yo'naltirilgan. Bu avvalo ta'kidlab o'tish kerak, hurmatli prezidentimiz shu adashmasam 2 yil bo'ldi. 2 yil avval huzlarni qarorlari bilan tasdiqlab berganlar. Hozir bir ta'kidlab o'tishim kerak shu ko'rsatkichlarni. Bunaqa ko'rsatkichlar o'zi tarixda bo'lmagan. Birinchisi, bizni oldingi yili 90 km Toshkent shahrida o'zi joriy har yili qilib boriladigan ishlar, ya'ni issiqlik tarmoqlarini kapital ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, almashtirish, bu bilan bog'liq bo'lgan ishlar 30 km almashtirilganda yilma-yil mobaynida. Oldingi yil shu ko'rsatkichni 90 km chiqardik. Bu yil 157 km tarmoq almashtiryapmiz. Hozirgi kunda уже 110 km bajarib bo'lindi. Bu o'z-o'zidan iste'molchiga issiqlik energiyasini yo'qotishsiz yetkazish, ya'ni o'z vaqtida me'yoriy qish paytida avariya holatlarini kamaytirishga olib keladi. Ya'ni aytib o'tganingizdek, Toshkent shahri shu kuz-qishga qanday tayyorgarlik ko'ryapti? Hozirda bizga o'sha kerak bo'lgan, ya'ni yoqilg'i energiyalari, mazut bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Zaxirasini yaratib, hamma kotelniklarimizga 4 Toshkent shahrida 13 ta kotelnikdan iborat bo'lib, shundan 4 tasida mazut yoqiladi, ya'ni qish gaz bosimi tushib ketish sababli kotelnikda mazut yoqiladi, shular ham zaxirasi bilan olib qo'yilgan. Bundan tashqari, ichimlik suv tarmog'ida bu yilga 24 km rekonstruksiya va 24 km yangi tarmoq qurish ishlari rejalashtirilgan, xabaringizlar bor. Toshkent shahrida hududi kengaydi, ya'ni Yangi hayot tumani tashkil etildi. Toshkent viloyatidan bizga 3 ta mahalla o'tdi. Shu mahallalarda markazlashgan ichimlik suvi yetkazib berish uchun hozirda ishlar olib boryapmiz. Shu ichimlik suv tarmog'i o'tkazyapmiz. Yana bitta katta masalani aytib o'tishim kerak. Hozir hammangiz guvoh bo'lsizlar, Toshkent shahrida 1000 ta lift almashtirish rejalashtirilgan. Bu katta loyihalarimiz, sizlarga aytib o'tyapman. Hozirgi kunda 280 mingta lift uchun chiqib bo'ldi. Har yili biz 145 tadan 157 tagacha lift almashtirib kelganmiz. Bunga ham davlat rahbariga rahmat aytish kerak. O'zlari nazorat qilib, hujjatlarini chiqarib berib, mana hozir boshladik. Ishi 280 mingta ketdi. Yana bitta katta ko'rsatkichga yetib o'tishim kerak. Kuz-qish mavsumiga xabaringizlar bor, bizani texnikalarimiz, ya'ni o'sha ekskavatorlarimiz bo'ladimi, teplovni avariyni brigadalari bo'ladimi? Mashinalari eskirgan, ma'nani eskirgan. Shunga 198 ta texnika 10 million dollarga xarid qilyapmiz. Kecha hujjatlarni tugatdik. Ertadan pul chiqadi, xarid qilishni boshlaymiz. Ya'ni kuz-qish fasliga avariyani zudlik bilan, ya'ni tez yetib borib, tez bartaraf qilish uchun bizga o'z-o'zidan texnika kerak. Shu texnikani xarid qilish ishlarini ham amalga oshiryapmiz. Yana bu kimda savollar bo'lsa, bemalol savollarga javob berishim. Marhamat, marhamat.